Кофейный larni удары kelgan. Mana кофейный lar ortilyapti. Ha, tog'a, hormang. Mazzangiz zo'rmi? Yangiliklar zo'r, yangiliklar. Yangiligiga qaranglar, yangiligiga. Mana yangilikda zo'ri kelgan. Mana. Yangilikda zo'ri kelgan. Tog'a, charchamayapsizmi? Ha? Ey. Tog'a, qanday bo'lyapti? Bo'lyapti, bo'lyapti. Charchamayapsizmi? Nech pul bu divanlar? 1,5. 2,5 qimmat. Juda zo'r, zo'r, juda zo'r. Mana qotirilyapti. Qotiryaptilar. Olim aka, bitta mana aka nima deydi? Zo'r joyi borki, o'sha joyini bitta ko'rsating-da. Keling. Keling, keling, keling. Nima joy? Ha, zo'r joyi bor-da, ana. Ko'rsin. Mana qiziqqanlar, bir kishilik divanlar. Mana buni qaranglar, buni qaranglar, buni qaranglar. Mana. Ye, mana. Ochsangiz, ichiga kiyimlarni qo'yasiz, bachalarni. Bachalar kiyimlari. Endi mana buvani ham majrat qilsa bo'ladi. Bunday qilib yopib qo'ysa, buva jim yotadi. Yana buvani oshxonaga borgisi kelsa, bunday qilinadi, buva chiqadi. Tualet mualetga bo'shanib keladi. Yana buvani chiqib qo'yasizmi? Ana olam guliston. Ha, Bu juda zo'r. svetlardan ham bor. Har xil svet, vevir. Har xilidan bor. Bu svetlardan bunday qilasizlar, buni ichiga yoshlar kiradi. Qanday bo'lyapti, jiyan? Yoshlar keyin buni ichidan chiqadi. Onalariga ukalardayman deydi. Fan top deganman deydi. Onalari ukalari. Yoshlar bekti qo'llarida. Onalariga ukalardayman deb chiqadilar. Qanday qilib?